Assalomu alaykum aziz kuzatuvchim. Videoni boshlashdan oldin kanalimizga podpiska va like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Demak, bugun mana shunday ajoyib qadimiy kalendar bilan homila jinsini aniqlashni men sizga o'rgataman. Bu juda ham eng oson usullardan biri. Demak, homila jinsini aniqlashda men o'zimni 10 yillik tajribamdan kelib chiqib, 50 dan ortiq qo'llab kelayotgan metodlarimdan birini bugun siz bilan bo'lishaman. Juda ham ko'plab kuzatuvchilarim, obunachilarim iltimoslariga binoan. Demak, sizga qiziq bo'lsa, kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldirishni unutmang. Homila jinsini bu metod yordamida necha haftadan boshlab aniqlash mumkin. Ya'ni sizda homiladorlik mavjudligini bilgan kuningizdan boshlab to tug'ruqgacha bo'lgan davrdagi homilangiz jinsini biz ushbu metod yordamida bugun mutaxassis Gulnara Nabiyeva bilan birgalikda aniqlaymiz. Demak, buning uchun bizga kerak bo'ladi bitta oq qog'oz va ruchka. Qolgan kalendarni esa men sizga video davomida berganman va hozir bir martaga hisoblab ko'rsatib o'tib ketaman. Va shuningdek, agarda siz mutaxassis yordamida 10 yillik tajribali mutaxassisda 50 dan ortiq metodlar yordamida bilishni istasangiz, mana shunday ajoyib natijalardan biri ham sizniki bo'lishini xohlasangiz, kommentariyada berilgan lichka orqali Telegram sahifasi orqali mutaxassisga bog'lanishingiz mumkin. Bunday natijalar xuddi sizga o'xshagan kuzatuvchilarimiz tomonidan kelgan ajoyib natijalar hisoblanadi. Mana bolajonlarimizning suratlari ham juda ham ko'plab natijalar bilan bizning kanalimizda berib boriladi. Va albatta barchasi avvalo Allohdan, biz esa qo'ldan kelgancha bor metodlar yordamida kichkintoylar jinsini ertaroq muddatda bilishga va reja qilishga harakat qilamiz. Demak, homilangiz jinsini aniqlash uchun mavjud bo'lgan metodlardan biri sifatida bu kalendardan foydalanish uchun sizga ikkita asos, ya'ni savolga javob kerak bo'ladi. Birinchisi bu onaning yoshi, ikkinchisi onaning oxirgi hayzi. Ba'zi paytlarda tug'ruq kerak bo'ladi. Tug'ruq kuni ba'zi paytlarda esa ovulyatsiyaga qarab hisob-kitob qilinadi. Ya'ni bu kalendarni 5-6 xil ko'rinishi mavjud. Aytaylik, misol tariqasida sizga bir misolni keltiraman. Onaning yoshini 28 yosh deb olamiz. Albatta ona yoshi hisobida asl yoshga 1 yosh yuqori hisob qo'shiladi. Bunda yoshda ona 27 yoki 28 yosh bo'ladi. Men 28 yoshni oldim va onada oxirgi hayz iyun oyining 28-sida kelgan bo'lsa yoki 25-ida kelgan bo'lsa ham biz iyul oyini olamiz. Iyunni emas, iyul oyi va 28 yoshni birlashtirganimizda malchik belgisi turibdi. Demak, 28 yoshda iyul oyida homilador bo'lgan mijozimizning homilasi katta ehtimol bilan o'g'il bo'ladi. Va shuningdek, mana bu berilgan ajoyib natijalar ham mijozlarimiz tomonidan kelgan natijalar hisoblanadi. Homila jinsini siz ham mutaxassisdan aniqlatishni istasangiz, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Agarda o'zingiz aniqlashni istasangiz, shu metoddan bir martaga foydalanib ko'ring. Unutmang, eng muhim joyi yosh va hayzdan keyingi bo'lgan muddatni to'g'ri hisob-kitobini olish bu kalendar uchun asos hisoblanadi. Bunga o'xshagan kalendarlarni 50 ga yaqin turlari mavjud. Bunday metodlar son sanoqsiz, ammo ularning hammasini ham ishonchli deb bo'lmaydi. Bu usulning ham to'g'ri chiqish foizlari albatta har bir mijozdagi homilaning muddati va homila soniga qarab hisob-kitobda olinadi. E'tiboringiz uchun alohida rahmat va videoga like yozishni, o'z fikrlaringizni esa izohlarda yozib qoldirishni unutmang.